Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana biz ishlarimizni bitirdik. Ko'rishlari mumkin. Slayd master 2 qavatli oyna, qora rangda, oynasini ham rangi qora bo'lgan, stiklopaket variant. Bitta ochib ko'rsatingchi. Razmerlarimiz eni 285 ga, bo'yi 249. Buni qulayligi poni panorama oyna bo'ladi. Xohlagan taraflaringga ochib foydalanishlari mumkin. Bu oyna tashqaridan qora qora ko'rinadi, ichkaridan bemalol yorug' ko'rinishi mumkin. Bu kirish qismiga kichkina porogini qilganmiz. Xalaqit qilmaslik uchun mana ichkaridan ko'rinish yop yorug' ko'rinaveradi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Innovaga murojaat qilaveradi.